Do'stlar, men bugun Moskva shahridaman. Bilasizmi qayerga keldim? Chayxona Rayan. Hozirgi kunda 65 milliondan ko'p pul ketgan. Bizning choyxonamiz Xaryalniy. Milliylikda bu. Tog'da o'sha g'orlarning ichida toshlarning ustiga 7 yil saqlab qo'yiladi. Apaqalyapsiz. Ko'ngildan chuqurib remont qilingan, ko'ngildan chuqurib interyer qilingan. Motordan tahorat qilib oyoq kiyimlar yechib, namozxonamiz. Eng asosiy odam bor ekan mana. Bizning kuxnamiz yuragi. Qimmatroq chiqadi, lekin bizga sifat kerak. Mangalning zonamiz. Retandirlar. Şef povarımız aga bir yerde kiçkine gine şov kumar. Bak siz 10 saatte çıkın. Ötürüşke joy yok. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, men bugun Moskva shahridaman. Bilasizmi qayerga keldim? Chayxona Rayan. Kuchaysa ham o'zimizkilar kuchaysa. Farhodbek aka shu restoranni ochibdilar. Hozirgi kunda 65 milliondan ko'p pul ketgan. Xullas, ichkarida ekskursiya qilib polni ko'rsatamiz. Farhodbek aka intervyuga tushishga ozgina uyolaman dedilar-da, mana ish boshqaruvchilarini bizga ro'para o'qib qo'ydilar. O'z tanishtiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. O'z tanishtiring birinchi. Ismim Jumanazar aka. Shahar ish yurituvchisi, ish boshqaruvchisi, menejer upravlayuvchisi bo'lib ishlaymiz aka. Alhamdulillah, xush kelibsizlar aka. Avvalo. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum obunachilarga ham bir salom yo'llab qo'yamiz aka. Nima uchun restoranning nomi Rayan? Rayan deb qo'yishimizning sababi, jannat darvozalari 8 ta darvozasi bor jannatning. 8 ta darvozalardan birining oti Rayan hisoblanadi. O'shaning uchun Rayan deb qo'ydik. Ya'ni, shu bizning choyxonamiz Xaryalniy, 100% Xaryalniy, halol. Smena kelib o'tirsa bo'ladi, xotirjam. Namozxonalarchi bormi? Namozxonalarimiz bor. Tahorat oladigan hamma shart-sharoitlarni qilib qo'yganmiz aka. Xullas, ketdik ichkariga, hammasini ichkaridan ko'ramiz. Yuringlar do'stlar. Marhamat. Bismillah rahman rahim. Da, uyutna, chiroyli. Taassurotlar qanday? Yaxshi. Odam ham ko'p. Mashina, mashina. Alhamdulillah. Da, men birdaniga shu devolga ko'zim tushdi. Ish qiz ketdi. Ha, shu bir ko'rsatasizmi? Bo'ldi, marhamat. Bu yer nima? Mana bu joy. Ha. Bu yer aka, bu yerda bir to'xtalib o'tib ketsak aytaman aka. Bizda shef povarimiz aka, bu yerda kichkinagina shou qilmoqchilar. Xudo xolasa inshaalloh shou qilamiz hozir. Bugun aka hozir. Hozir, xudo xolasa. Xudo xolasa hozir shu 10-15 daqiqa ichida shou qilamiz. Shou boshlanadi bu yerda. Shou boshlanadi albatta aka. Shunday shou bo'ladiki aka, ta'riflashga so'z topolmayapman aka. Nima deyishni bilmay qolyapman, qidiryapman so'z yo'qda aka qarang. Gap yo'q. Ta'riflashga so'z olsa shunaqa ajoyib shou bo'ladi. Xudo xolasa hozir ko'ramiz. Inshaalloh aka. Men devol haqida menga ma'lumot bering. Aka devol haqida buni har kuni ishga kelsam ko'zim quvonadi aka. Nimaga desa sababi bu milliylikda bu. Milliylik aka. Tarixiy obidalardan andoz olgan sifatda qilganmiz. Ya'ni bu qo'l mehnati aka yana. Qo'l mehnati shu Xorazmda bu yaxshi ustalar olib kelib shu pastdan tepasigacha qo'l mehnatida bir ajoyib ish bo'lganda. Xorazmlik ustalar qilib bergan. Xorazmlik ustalar qilib bergan shu tarix obidalarimizga qarab shu tarixiy O'zbekiston tarixiga qarab aka. Dahshat. Buni qaranglar. Do'stlar, novod har xil, voy, mana buni qaranglar. Biz uyimizda ham bo'lardi shunaqa osib qo'yardik. Shunday aka. Buni qaranglar. Buni qaranglar, qalampurlarni. Mana bu yerda turgan, bu turgan barchasi aka, o'sha kelgan mehmonlar, o'sha banshada tatib ko'rishga, boshqa qilishga hammasini qo'yib qo'yganmiz. Ya'ni shu boshqa millatga mansub insonlar, shu O'zbekistonda bo'lmagan boshqa millatga mansub insonlar bizda uncha bilishmaydi bizda qanday bir meva-cheva qanaqangi nimalar yeyishimizni, ha, qanday biz baquvvat yeyishimizni bilishmaydi aka. Shu kelgan mehmonlar mashadan tatib ko'rishadi, boshqa qilishadi. Bizda mehmon-ku. Tatib ko'rsak bo'ladi. Marhamat akajon. Da. Bular sotilmaydi. Shunchaki qo'yilgan. Shunchaki qo'yilgan, o'sha tatib ko'rishadi, boshqa qilishadi. Najdusa mana Devzira guruchlagacha bor ekan. Devzira guruch. Aka, moshgacha bor. Guruchlarni aka biz O'zbekistondan olib keltiramiz aka. Ha, bular O'zbekistondan keladi, ha? O'zbekistondan keladi o'zimiz. Tarvuz, qovun. Mana bu qanaqa lazirmi? Ha, bug'doy ekan. Bug'doy aka. Dahshat.
anaqa talab yo'llar bo'lsa biz bayoq sotib ham berishimiz ham mumkin. Ha, agar kimga kerak bo'lsa mahsulotlar sotiladi-mi? Ha, sotiladigan. Yaxshi, chiroyli qilib. Aka, barni tanishtirib o'tsam sizga ozgina. Bu ham millicha do'stlar. Bu ham xuddi shunda mana shu devorlarimizda qo'l mehnati aka. O'sha Xorazmning ustalarimiz qo'lda chiroyli qilib mana o'zlari yozishgan aka. Barimizda aka 8 xil choylarimiz bor aka, limonadlarimiz bor. Alkogol yo'q bu yerda do'stlar. Xaliyaning aka, xaliyaning zavodini. Hozir mana kokteyllar tayyorlanyapti. Ha, limonadlar, kokteyllar tayyorlanyapti aka. Svejiy vije soklarimiz bor. Soklar, har xil turdagi napitkalarimiz bor, ichimliklar aka. Chortoq gazli bezgan suvlarimiz bor aka. Kofelarimiz bor aka. Har xil kofelarimiz bor aka. Ustlarga rasmlar ham chizib berishadi aka. Seriyozmi? Choylar qanaqalar? Chota puer, ko'ryapman, jasmin, malochin lung, bular vobshe top choylar. Asosan aka Xitoydan olib kelingan choylarimiz, keyin O'zbekistondan ko'k choy, 95 ko'k choydan olib kelib qo'yganmiz. Choy ham bo'ldi. O'zimizniklar uchun aka, shu obunalaringiz uchun aka. Zo'r. Zo'r. Gap yo'q. Keyin aka yana bir to'xtalib o'tamiz choyga. Puer degan choyimiz bor. Puer similetniy, ya'ni 7 yillik choy. Ya'ni ular o'sha tog'da, o'sha g'orlarning ichida, toshlarning ustiga 7 yil saqlab qo'yiladi aka. O'sha choy. O'shalardan keyin olib kelib damla beramiz. Bu juda bir shunaqa nima? Boshqacha choy lekin. Boshqacha choy aka. Katta bollar ichadigan choy, kelaverasizlar to'g'ri. Tiltiratadi deydi. Gap yo'q. Vobshe. Avjida. Aka, rahmat. Bu yerda uje vobshe dvijmish boshlanib ketdi. Bu yerda endi asosiy joy yo'q. Davay. Asosiy choy shu yerdan-da. Ha, yana bir narsani tanishtirmoqchiman aka, ya'ni bu yer bizning vitrinamiz, ya'ni desertimiz turadigan joy. Tortlarni hammasini aka o'zimiz chiqaramiz. O'zingizlar pishirasizlar. O'zimiz o'sha ichkarida kichkina seximiz bor, o'sha yerdan pishiramiz aka. Mana bu tortimiz Napoleon. Buni esa shokoladli fontan aka, marojniy bilan beriladi desertimiz. Meningovi rulet, midaviy aka buni esa. Zo'r. Hammasi halol, chista. O'zingizlar qilasizlar. O'zimiz qilamiz, eng muhimi o'sha damishini. Damishini. Aga, lazzatli dedi-ku. Apaqalyapsiz. Marhamat. Mana bu tomonda devorimizdagi gilam kelingan aka. Dekoratsiyaga отдельно 5 ta bu. Mana kamera bu narsalarni perdavat qila olyaptimi yo'qmi? İnşallah endi obunachilar o'zlari kelishsa ham ko'radi. Ha, o'zingizlar ko'zingizlar. Realni ko'zdan ko'rib, ularda boshqacha arushchina bo'ladi, xudo xolasa. Mana bu lustralarimiz ham aka qo'l ishi. Qo'l. Mana bu lustralar, ha? Qo'l. Qo'lda o'sha bitta-bitta narsa qilib. Chi nech pul turadi? Seriyozmi? Ha, aka. Da. Вообще. Так, marhamat. Bizda tahorat xonalarimiz ham bor aka. Tahorat xonani endi bari bir ko'rsak yaxshi-da, misol. Aytadiku, любой joyga mehmonga borganda deydi, обязательно shu uborniga o'tish kerak. O'shanda deydi, tozaligi bilinadi. Tahorat xonasini ko'rdiga. Ha, shunaqa. Rahmat. Qani tahorat xonalari? Bu hammasi hamma sharoitlari bor aka. Qonuniy. Ana shu yerda shunday o'tirib aka. O'tirsam tahorat qilib oyoq kiyimlarni yechib, bemalol o'sha ulkanlarimiz bor ekan, mana marhamat. Mana bu salfetkalarimiz turadi. Bu mana shu polotensiya. Namozxona ham ko'rsak bo'ladi hozir. Namozxona ham ko'rsatamiz aka, sekinlik bilan xudo xolasi. Da. Mana aka. Zo'r, zo'r. Vobshe. Interyerga qarayinglar. Kichkina roy zalga o'tdik, bundan keyin yana kattaroq zal bu. Da. Mana shu lustralarni ko'ryapsan, ana chekkadagi lustralar. Hammasi aka. Lustralar. Lustralar hammasi aka. Da. Nimaga bizning joyimiz xaliyaning? Yana bir tushuntirib o'tkataman. Mana shu yerda aka, mana islomiy oilalarga, ya'ni shu eri xotinlar kelsa, hech kim shu endi bo'ladi-yu rashqchilar o'sha payti kirgizib, mana shuni ha. Alohida. Alohida xonalarimiz ha. Yana bir ko'rishingiz mumkin. Da. Mana kelinglar. Ichkarini ham bir ko'rsak. Qaranglar, qarang. Past точный stilda. Tepani qaranglar. Отдельно. Tepadagi ham aka qo'l mehnati aka. Yo'q-ku, qo'l mehnati. Zo'r. Zo'r. Ana berini yana kattaroq zal ekanda. Ha, bu yer endi kattaroq zal emas. Agar e'tibor bergan bo'lsangizlar aka, onaning oldiga o'sha qadimiy, o'zimiz o'sha qadimiy, qadimdan choyxonalar bo'lganda aka. Ha. Xuddi o'shanaqa manzara berilgan aka. Interyerga. Interyerga aka. Zo'r. Eng muhimi juda ham spokoyni, tinch, toza. Toza, akkuratna, akkuratna. Yaxshi.
Hani utomon götürmez akı mensiz az VIP zonalar mı sakda? Aha, yani VIP zonalar mı burada? Hala VIP zonalar. Bula çi bula. Bula kiden ki gen. Ama? Fakat içine cin çıkmaydı oğlum. Oh, bir yere mi tazalık ama? Ben orta zalamız akı, orta zalamız. Bana şu ulusturanı görüyorsun peki? Acaba ben gel oğlum. Zor, şurayı. Veyam kolum yaklandı. Şimdi şu ne koyacağımız ki şu sol efekt verdi. Çıralı efekt verip hem ben şimdi oturup rastım geçiştireyim cüde çıralı gördüm adamı solca. Oturup rastım geçişip eğim olarak geçip oladı. Hem de o utamanı boyu böldük ya. Ya ben foto sesi kılıçsa oladı. Foto zona da. Hem foto zona şu kegen. Odamlar foto zona. VIP konalak yerdi. Hani bir akı merhamet günahımıza gelip. Bu kegenden de bir de. Şuna yine hep de çıralı. Joy qildik. Vabshe. Alohida, ha? Alohida aka. Bu yerda VIP zonamiz, o'zgina bir o'ziga yarasha uslugalari bor. Ya'ni soatiga 1000 rubl. Beri? Ha, soatiga 1000 rubl. Adilno joy uchun. Adilno joy uchun mana shu pardalarimiz yopiladi. Aha. Aytadi-ku, katta bolalar uchun seriozniy razgovorlar uchun. Katta bolalar uchun. Katta bolalar uchun. Peregovorniy. Peregovorniy aka. Ana shu televizorda futbol, UFC nima xohlasa qo'yib beramiz aka. Aha. Xotirjon ko'rib o'tirishaveradi. Unga bir baho bering aka. Na. O'ta go'zallar aka. Zo'r. Bu yerda mehmon bo'lib kelsangiz ham uyalib qolmaysiz aka. Yo'q aka. Hech qachon uyalib qolmaysizlar aka. Har doim svej ovqatlar. Bizda aka ovqatlar svej tayyorlanadi. Ya'ni mehmon kelib ovqat buyurtma qilsa, zakaz qilsa, ya'ni tayyor emas, tayyorlanadi. Tayyor qilib beramiz. 10-15 daqiqada birinchi ovqatlarimizni olib kelamiz. Ikkinchi ovqatlarimiz shu quyruq ovqatlar. 20 minut, 15-18 ana shu atrofida. Eng uzog'i yarim soat, yarim soat o'sha steklar. Steklar. O'shalarni olib kelamiz. Olib kelasizlar. Hech kim shu paytgacha uyalib qolmagan, alhamdulillah. Bemalol mehmonlarni olib kelasizlar. Bemalol olib kelasizlar. Obsluzhivaniyalarimiz, xizmatlarimiz yaxshi aka, inshaalloh o'zinglar ham ko'rasizlar aka, bugun do'stlar mehmon qilamiz chiroyli qilib. Obunachilaringiz kelsa ham aka, xotirjam Rustam aka deganingiz aka, hammamiz qaraymiz aka, bitta stolga chiroyli qilib. Bemalol kelasizlar, kim mana Lyublinoda, Kotelniki, mana shu yerda, shu rayonlarda kim yashasa, bemalol kelinglar. Blin, joy prosta bomba. Kelib ko'rmaguningizlarcha baribir tushunmaysizlar. O'z kamera ko'p narsani perdavat qila olmaydi, lekin haqiqatan ko'ngildan chiqorib remont qilingan, ko'ngildan chiqorib interyer qilingan juda ajoyib. Bunaqa shu Moskvada uzoq yillardan beri ishlaydigan o'zbek akalarimiz kelib qolsa, O'zbekistonga borgandek bo'ldim deyishadi aka. Zo'rda, zo'r. VIP xonalar yana qanaqa xonalar bor? Marhamat, ko'rsatib o'tamiz, yuraverasiz aka. Bu yerda aytgancha aka, bu yerda 5 kishilik joyimiz. Aha. 5 kishilik. 5 kishiga mo'ljallangan ana shu katta bolalarga, o'ta katta bolalarga. Aha. Marhamat. Bu xona ham vabshe ku. Na, juda ham chiroyli. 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 Bir adilni yopib qo'yiladi, bemalol o'tirib. Adilni yopib qo'yib, bemalol qilinadi. O'sha xuddi boyagini televizorda nima xohlasa qo'yib beramiz. O'zlari bilan fleshka olib kelib, to'y poy ko'raman desa ham, to'ylarni bemalol xotirjam ko'rishlari mumkin aka. Bu VIP xonamizga aka 12 kishi sig'adi. 12 kishi xotirjam sig'adi aka. Bu yerda ham adilni bronirovat qilib qo'yish kerak-da. Ha, oldindan telefon qilib, agar bronirovat qilib qo'yishsa, ancha yaxshi bo'lgan bo'lardi. Biz ishimizga ham osonlik, ular ham xotirjam kelishaveradi, qo'rqmang. Buni ko'ryapsiz, alhamdulillah. Odam ko'p, haqiqatan odam ko'p. Kam emas, ko'p. Ulgurgan mana o'zi hozir ko'rasiz, o'zi bronlar turibdi aka. Ha, hozir o'zi bron. Ha, odamlar kutilyapti, ha. Dasturxon bezatib qo'yilgan. Dasturxon bezatib odamlar kutilyapti aka. Xudo xolasa yarim soatda kelishar ekan. Yana VIP xonalarni ko'ramiz. Yana VIP xonalarni ko'ramiz, marhamat. Bu VIP xonamiz, bu yerda ham VIP xonamiz bor, faqat bu yerda hozir mijozlarimiz bor. Ha, zaynet. Mehmonlarimiz bor, ha. Mehmon ne to'g'ri bir deb, yerlarda ham mana. Juda ham ko'pchilik ekan. Na. Dahshat. Shuna kirgan. Va, yetirgan aka. Zo'r. Dahshat. Bir ajoyib narsa ko'rsatayim aka. Endi fokus desam bo'lmaydi-ku. Fokus emas, mana ajoyib narsa-da aka. Hammani lol qoldiradigan har doim bu bizning fishkamiz aka mana. Zubasiga qanday yashirib qo'yganimiz o'rasiz aka. Yaxshi. Zo'r qilingan ekan-da bu. Bemalol kelib xizmat ko'rsatish uchun. Xotirjam. Aka, ham aka. Farhod aka. Shu joylargacha ham yaxshi o'ylaganlarda aka.
Otishdan oldim. Ayta 7 tolcha bir kez edi-yu. Faqat aka ham 7 tolcha bir kelsa, men shunday bir nechi kishilik? Bu yer aka 15 kishilik. Shunday 15 kishilik. Ha, 15 kishi kelsa xotirjam o'tiradi. Bu yerda ochib qo'yib, osha bizning xizmatimiz yuqori daraja bo'lishligi uchun mana shunaqa ofitsiant kirib, xotirjam xizmatini qilib, yana qaytib chiqib ketaveradi aka. Zo'r. Televizorlar hamma internet hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Bemalo o'tirib, xohlagan narsasini qo'yib beraveradi. Eshikni yopib qo'yib, bemalo hech kim xalaqit bermaydi aka. Xotirjam. Dahshat. Zo'r. Zo'r aka. Molodes. Aka, endi men sizga eng asosiy joyimizni ko'rsatmoqchiman, ya'ni namozxonamiz. Aha. Marhamat. Qani? Aha. Namozxonamiz aka, bu yerda eng asosiy joylardan biri ekan mana. Adema kelib, eshikni yopib xotirjam duolar qilib, o'rtacha zalga chiqsak, bu yerda ham bir juda bir go'zal narsani ko'rsatmoqchiman, qo'l mehnati ham. Hali agar yodingizda bo'lsa men sizga aytganim, shu xorazmlik ustalarimiz kelib qo'l mehnati qiladi. Xuddi mana shu ustunda ham aka naqshlari qo'l mehnatdan da aka. Ha. Bular spetsialni qilingan-da? Spetsialni qilingan aka. Sher uchun. Xuddi sher uchun aka. Gap yo'q. Do'stlar, endi Luboy restoranni eng muhim joyi bu kuxna. Chunki halol restoran deyilgandan keyin ichkari toza bo'lish kerak. Qilingan har bir ovqat uchun alohida e'tibor bo'lish kerak. O'z iloji boricha bizni shef-pover bilan tanishtirasiz. Albatta aka. E, ichkariga kirib qo'lni bir kuxnani ham ko'rib chiqsak boshqacha bo'lardi. Yuragi. Ha. Sher. Shef-poverimiz ismlari Bahriddin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'z tanishtiring. Qayerdansiz? Kuxnida necha yildan berisiz? Assalomu alaykum. Avvalambor. O'zbekistondan, O'zbekiston Namangan shahridan. Yoshim 25 ta. 25 ta. Kuxnaga o'tib turganimiz 15-16 bir. Undan ortiq bo'lgan bo'lsa-ki, kam bo'lmagan ijod. Yo'q. Faqat kirgandan beri shu yoshligingizdan oshxonada. Oshxonada. Oshxona sohasiga kirgan. Aha. İnşallah. Bir de şef poğursuz. Şöyle ha şef poğursuz. Polni kuhneyi siz boşkararsınız. Polni ha, bolla bilen regulat kanak özümüz bolla. Yani kuhneyi masalası da özgene çöntürbe ötseyiz de. Hozu imine Özbekçe kuhneyi mi bir, yok ki Evropeyski mi, kanaka okatla kılınadı. Aslan o bizde vastoşni kuhne. Milli. Milli, özümüz okatlarımız. Urgu berilgen millilikke de. Millilikke. Şu padaçası şu Evropeyski stili. Padaçası. Ha. Şu kim nima xohlatganmiz, o'sha narsani milliydan chiqarib beramiz. Ha, yo'g'i. 100 marta ishtiganda bir marta ko'rgan yaxshi. Yoki kelib yeb ko'rgan yaxshi, undan ham ko'ra. Hozir demak kuxnaga kiramiz. Kuxnaga kirsam, bir ekskursiya qilasiz-da? To'g'ri, to'g'ri. Ketdik bo'lmasam kuxnaga, bir kuxnani ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kuxnaga ham kirib keldik. Kuxna, yo bu yarim kuxna, bu tomonda idishlarimiz pasuda yo'ladi. Pasuda moykamiz. Ber pasuda moykamiz. Pasuda moykamiz. İlişki tavuk sıradığın joy. Ham sıklar, ham pasu domuzlarımız. Şöyle durduk. Pastane. İndi kırıp gelin. O zaman bir sizge bir savaş. Salamu aleyküm. Yakşı mısınızlar? Hormayla. Hamaz zor mu? Böyle yaptı mı? İşketi yaptı mı? Zor yapıyor. Kuhuna neç kişi işlerdi? Kuhuna da opşi 13 kişi işlerdi. 13 kişi işlerdi. Den, noç, halodni, garaçı, muçno izdeyle. Sonuçta değerlerdiğinden o zaman opşi it olur 13 kişi. Hamani o'zining ishi bor. O'zining ishi bor. Adden kategoriyaga o'zi javob beradi. Aha. Endi biz restoranni kuxnasini ko'rsatishimizga sabab eng muhim tozalik, halollik, mana shu narsa. Shuning uchun endi bitta o'zingiz ekskursiya qilib ko'rsatib berasiz. Aslanu birinchi o'rin halollik, to'g'ri gapirdingiz. Bizda miyasi go'sht oladigan joyimizdan hammasi halol. Aha. Produktdan ham o'zimiz sertifikatlar bor, go'sht ham, hamma narsalarimiz o'zi ko'rib o'zimiz bilan ishonch hosil qilib, halolligiga sertifikatini olib, hammasini qo'yib, shu yerga hali ular attestatsiyaga javob berish kerakmi? Hamma narsasi bor, tayyor. Hammasi halol. Hammasi halol. Hammasi halol. Toza, toza. Pokiza hammas. Aslan birinchi o'rinda bizda nima? Hamma narsa qo'l mehnati. O'g'irdan sotib olaman. Hamma narsa shu yerda. Produktga keladi. Hamma narsa o'zimiz. Nonni ham, issiq-issiq o'ziga o'zi, hamma narsa.
Şu yerde kol mehnat. Ma bu stol nima stol bu? Bu garajchilikni. Bu tomonda pol fabrikada ovqatlarimiz chiqadi. Shu yerda ovqatlar sotuvchi. Bu tomonda yasatib, ustida ukrashenasini beradi. Ukrashena berdi bo'lib. Ha. Razdachi. Ofitsiantlar berdi olib ketadi-da. Ofitsiantlar bilan berdi. Ha. Ha, mana berdi. Berdi chaqaram. Ochib ketdilar ekan. Bu xolodniy seximiz. Xolodniy sex. Siz salat qilasiz. Zo'r. Aka qanday bo'lyapti ish? Ha, zakazlar bu yerdan chiqadi, ha? Har bir to'lgan zakaz chiqadi. Ha, mana bu yer olib ketyaptilar u. Xo'p. Tushunarli. Bu tomon mushnoy seximiz. Mushnoy sex. Mushnoy. Bu yerda pitsalar, pitsa, pide, xachapuri, pirog, asatinskiy. Shu yerda tayyorlanadi. Shu tanirimiz deb shu pechkamizda tayyorlanadi. Buni o'zingizlar qildinglar. Buni ham o'zimiz yasaganmiz. Aha. Bu turetskiy, pompeyskiy pechka. Buni 3 xil, 4 xil kategoriyasi bor. Ko'mirda yonadi, uglda, ham derevenda, yog'ochda, ham bu gaz. Bu gazchicha qimmatroq chiqadi, lekin bizga sifat kerak birinchi o'rinda. Sal qimmatroq bo'lsa ham, birinchi o'rinda sifat tanlaganmiz. Hozir shu yerda tayyorlayapsiz. Bu. O pizza tayyorlash jarayonida. O'zingizlar qilasizlar. Xamirni ham, hammasi. Bozordan biz produkti sotib olamiz. Qolganlari qo'l mehnat. Bu yer nima? Bu xolodniy kameramiz, komnata. Aha, bu yerda hamma mahsulotlar shu yerda saqlanadi. Mahsulotlar shu yerda saqlanadi. Pol fabrikada ovqatlarimiz ham shu yerda saqlanadi. Produkti, ha. Yarmi ikkiga bo'lib qo'yilgan. Bir tomon produkti, bir tomonda. Endi sizlar ko'rinayaptimi, yo'q bilmayman. Bu yerda meva, cheva, sir mahsulotlari, tuxum, hammasi shu yerda ekan. Zo'r, zo'r. Bu kuhnenin özü neçi kvadrat? Bu kvadrat kağıt soplaganda... Bu belki cüde katta da? Katta, cüde katta. Fakat şu adildan ibarat mı? Yok, yana adildan. Yok, bu yana bor, yana. Bu tomonga, bu tomonga kirib chiqadi. Oxirga pas, endi shu yerdan chiqib ketadi. Ha, demak, mahsulotlar u yoqdan chiqib, bu yerdan уже 20%, 30%, 40%, 50%, 80%, 100% bo'lib shu yerdan chiqib ketadi. Ha. Oxirga konsesi shu yerda. Shu yerdan mana ofitsiantlar qabul qilishadi. Ofitsiantlar qabul qilishyapti. Bu yerda ukrashenya qilib, ukrashenya, sushi, bosh shef-povar bor, o'zi gramovkasini ko'radi, kam ozligini, to'z mazasini ko'rib, shu yerda ofisni shu yerda javob beradigan joy. Shu yerdan chiqib ketadi. Hamma adildi o'zini printeri bor. Printeri bor ekan. Nima zakaz tushsa kelib chiqadi. Siz bu yerdan perdavat qilinib o'rinlar. Perdavat. Uje tayyorlayapti o'sha zakaz chiqqan yerda. Hammasi uje avtomatizirovan ekan-da. Zo'r. Bu yer qanaqa adil? Bu yerda qozonxonamiz bor. Qozon. Qozonlarimiz. Aha. Bu yerda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nima pishyapti? Go'sh. Qaranglar. Qotirma, endi bizda qozonkob deyiladi aslanı. Aha. Qozonkob bizda bog' deydi. Qotirma deymiz bu narsani. Qozonkob bo'lyapti, ha? Qozonkob, ha. Bizda qotirma deyiladi nomini, bog' deydi. Qo'y go'shidan. Bir. Yo, aslanı hammasi gaz bilan. Na, bular ham gaz bilan, ha? O'zi spiralni, spiralni bor. Endi buni ligrovkasini olchicha qiyinligi munosabatan men sal darojniy bo'lgani bilan shu propan yo'lni tanlaganmiz. Birinchi o'rinda sifat. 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 Zakaz o'shlarimiz pol fabrikat to'xtatdi, katta porsiyada qoladi. Demak, o'sha zakaz qilgan payt telefon qilib qo'ysa, masalan, 1 kilo, 3 kilo, 5 kilo, qay necha kilodan necha kilogacha qilib berasiz? 1 kilodan 1 tonnagacha. Ha, 1 kilodan 1 tonnagacha o'shni qilib berasiz. Qilib beramiz. Bemalol. Buni endi tanovga kollektivdagi odam bu bersa bo'ldi biz uchun. 1 tonnagacha tashqarda ham kerak bo'lsa, agar qozonimiz yetmasa, katta zakazimiz bor. Ha, katta qozon tashqarda ham bor. Tashqardan qiladi. Zo'r. Endi o'shlar qanaqa o'shlar bo'ladi bu yerda? Keladigan mijozlarimizni fikuziga bog'liq. Samarqand oshmi, Toshkent oshmi, Vodiy oshmi? Farqi yo'q, lub osh beradi. Xohlagan osh. Zo'r. Qanaqa xohlasa shu. Qozon mana bor ekan kerakligicha. Qozon bor, ortiq bilan. Lub osh ovqatni pat zakaz ham tayyorlab berasiz. Pat zakaz. Xohlagan osh. Zo'r. Bu tomon keyin mangal qatori. Ha, yana del bu. Ha, bu tomon hali yuramiz hali. Hali yuramiz. Hali ancha joy bor.
Gel bir bakayım. İşiniz olmadı. Mangalın zonamız bu. Mangalın zona. Ha. Aha. Selamünaleyküm. Formayla. Yaşı mısınız? Böyle yaptı mı? Sizler bana bir ödüm olay. O çizgi bir. Vay aşçı. Dakşat kuma. Zor. Bu bir vakti üzerinde ne işte çarşı ne pişirse böyle alıp verdi? Bir vakti üzerinde bu tamamı 70'te, bu tamamı 30'te, 100'te yakın çarşı çıksa geldi. 100'te? 100'te, 3 tuttu. Yani benim malı 100'te mekmonyam kutu olayı rastlardı. Benim malı. Bunlar ama bunlar? Bu past edişlerimiz. Tabi misdan kılıyor. Bunda bir aromat yan bir fukuslar hem ama uzgarmaya çıkıyor. Aha. Bana içine çoğularımız olup İstihbar için. Ha, o suç çarşılıklardı, şunaka Ukraçeyn'le abla, onu çıkmaktı. Ukraçeyn'le abla, bunu yasadılar. Dakışat, bunu kararlar. Aha, hani bunu içine, ha, çoğamsa onu koyun attı. Bak, ısık duruş için o yerde yani. İstihbar çarşılıklarımız sıfat yok almanız için. Bunda bir tamamen bir özgürmeyi. Özgürmeydi. Misli de umumen tamamen özgürmeydi. Bar soğuganda boshqacha, issiqligida boshqacha bo'ladi-yu. Bunda o'zgarmaydi. Restoranni format, do'stlar, podachasi вообще shikarni. Daqsha, buni qaranglar. Rosta bomba. Da. Aga, bu yerda eng ko'p qanaqa shashlik tayyorlaysizlar? Shu Koreya lulu. Koreya lulu, ha, eng ko'p beriladigan zakazlar. Zonalarga ko'p asart qilmaydi. Asarti, ha, har xildan da. Mana shu o'zi sizlar asarti qilyapsizlar-da? Hoz banketimiz bor, yasatilyapti. Aslan u bu yerda nima deydi bo'ladi? Boshqalarga qaraganda baribir protika modeli bo'ladi-yu. Aha. Aslan Ukrainaga qaraganmiz, bilasiz. Aslan chiroyli podachagada, ha? Nimaki hozir hozirgi o'zidan Rossiyada hamma narsa pul-ku, Ukrainaga bo'lmaymi, Babayanlar pul. O'sha biz faqat mijozlar uchun. Hammamiz Ukrainaga, Ukrainaga, Ukrainaga. Aslan u mana Babayanlar ham haqiqiy turistik Babayanlar. Buni keltirilgan. Dahshat, dahshat. Hozir mana Polni olunadı, yakın Ukraçeyne koyuladı. Zür. O şu jarayonu bir körsakçı. Sabah kodine yor bulayım. Çorbok cenge yor gül bulayım. Sabah kodine yor bulayım. Çorbok cenge yor gül bulayım. Odam dönse yor yor bulayım. On sen bir gün o bile gizikimle. Odam tunsa yo yor bo'layin o olsang birgin o bilagi sigimni Xona. Assalomu alaykum. Formaylar, kelak, yaxshimisizlar? Ishlar bo'lib yaptimi? Sog'liklar, kayfiyatlar. Ber tandirlar. Ha, tandirxona. Mana shu nonni bersangiz bir ko'raylik. Mana shu nonlar polni o'zingizlar chiqaryapsiz. O'zimiz chiqaramiz. Nonni tandiri, somsani tandiri. Aslan o tandirxona shu yerda. Tandirda nima tayyorlanadigan bo'lsa shu yerda. Aslan qo'limizda, biz qo'limizdan chiqadi shu narsa. Aha. Ko'chadan sotib olib. Lekin nonni yeb ko'rdik. Biz kirishdan oldin do'stlar. Haqiqatan ham juda ham zo'r. Vodiy noni. Anjonniki Shirmoyno. Zür. Nonga lekin gap yo'q, prem tandirda. Zür. Yaxshi. Somsani ham shu yerda qilasizlar, ha? Somsa ham shu yerda. Xullas, tandirlar, somsa, non hammasi o'zingizlarda. Shu yerda bo'ladi, ha. Bu ham aslan u gazda mana. Gazda qilingan. Gazda yo'lingan. Bu ham o'tin yoki spravni ko'ra emas, bu ham tabiiy gaz. Zür, zür. Dahshat. Do'stlar ko'ryapsizlar, hamma mahsulot özden çıkadı. Restoran özü pişiradı, özü kıladı. Isık ısık. Yüreğim şirin tam bulan. Benim oğlu yevraslı. Gap yok. O maddeleri ver sanki. Derdim oldu balagin. Ulu yazı bilagin. Hamur indi müştegim. Oğrum asın bilagin. Kulça yapıyor don yegen o tendirinden yenge can.
xabar olinga nozik bilib donmasin. Yaqqada dasta boyda yodastan asta boyla. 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 Restoran Rayan. Gap yo'q. Adushi. Povraga gapirib qiling, gapirib biror narsalar deying. Ha? Inshaalloh. Bu nimani go'shti? Ayajon, bu duxovkada pishgan. Aha. 8 soat. 8 soat. 8 soat pishgan. 8 soat pishgan o'zi. Na bu ot. Buqani uylanmagan buqani go'shtida. Uylanmagan buqani eng shirali povrali joyi. Zo'r. Zo'r. Inshaalloh tat. Tat ko'rganda bilasizlar, hozir. Yaxshi. Bunisichi? Bu qo'yi bo'yni. Qo'yni bo'yni. Oo, voy voy. Xuddi bu ham bir marta qovurib olib, qozonda dimlaymiz. Bu ham 6 soat pishadi. 6 soat pishadi. 6 soat. Zo'r. Ko'rinib turadi. Yaxshi. Oxir. Xil, ha, uje buni qilasiz, yoyilib ketadi-da. Mana uje ko'rinib turibdi. Suyaklar bilan qilsangiz ajralib chiqadi-da. Bu o'zi pishoq shartmi? Ana. Ko'rinmi? Suyaklar chiqyapti. Dahshat. Ha, ko'rinib turibdi. Вообще. Zo'r. Menga bu pishoq ham chartmadi. Вообще, dahshat. Gap yo'q. Bu taraflarda ham aytib bersangiz. Bu endi aslan o'z mangallarimiz, mangalda pishgan. Mangalda pishgan hammasi. Mangal chashlarimiz, mana qo'y go'shti semichka, semichka deyiladi, qo'y qovurg'asidan bo'lgan. Lula shashlik, mana kirilishki shashlik, bu tomondan ham kirilishki, ko'rinli file, tovuq grudinkasidan bo'lgan. Endi aslan o'zimizga bog' deyiladi, lula. Lula. Lula shashligimiz. Ha. Bu yerda qo'y go'shti qo'y go'shtda qilingan, u tomondan ham tovuq filesi. Aha. Endi o'zingiz ko'rib turibsiz. Buni gapirish ham chaqqan. Ha, bu vashe. O'zi erkaklarimiz o'zi yoyilatib yuboradigan. Sayratadigan. Sayratadigan baliqlarimiz, forel baliq, daravdov baliq, syomga, krevetka, albatta xuddi o'sha qo'y go'shtida. O'x, qovurgan. Xuddi o'sha 7-8 soatda pishadi, bu faqat qo'y go'shti. A buni ta'mi boshqacha. Uni umuman boshqacha ta'mi. Ikkalasi umuman boshqa dunyo. Zo'r, zo'r. Bu chi? Bu o'sha mol go'shimiz. Davomi? Ko'paytirib pishgan. Bir tomon ikki tomon bo'ladi. Ikkiga bo'lib ikki tomonni pishirling. Bitta butun molni qovurg'asiz. Bu hammasi shedevr, munaqa. Juda ham ko'rinishi juda ham shirin. Endi o'ylaymanki, ta'mi undan ham shirin. Inshaalloh ta'mindan ham shirin. Zo'r. Endi nima aytsam bo'ladi? Kim kelgan, bizni hurmat qilib, bemalol yeb ta'mini tortib ko'rasizlar, o'zingizlar fikrlaringizni aytasizlar. Sizga katta rahmat. Yoqimli eshitaman. Atak worku kasb вообще dahshati. Haqiqat o'zingizni ishingizni ustasi ekansiz. Sağ ol, katta rahmat. Bemalol do'stlar, choyxonaga kelerasizlar. Nomer 1, вот реально, chunki hamma narsani o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Men o'zingizlar nima deya olasizlar? Ha? Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Rahmat sizga katta. Salomat bo'linglar. Osh bo'lsin. O'tiringlar. O'tiringlar, hozir hammasini degustatsiya qilib ko'ramiz. Пришли с семьей, замечательное кафе «Раян», очень вкусная кухня, халяльная. На самом деле в Москве не так много мест, где можно вкусно покушать. Вот, нам очень понравилось, здесь очень красивая атмосфера, очень чисто. Это большой уровень, хороший уровень заведения. И еда понравилась очень. Попробовали плов, два вида,
попробовали мясо на мангале. Вот десерты сейчас покушаем, чай очень вкусный. В целом очень приятная обстановка. Сотрудники очень такие вежливые, такие внимательные, в общем, хорошее место. Приходите также с семьями и без семей. Вам понравится. Demek dostlar, yine şaşlıklar. Ve ma bu solgen beri ortaya. Ve ma bu turdaki sol. Ma bolla ötürüp turuptu da. Ötüyle tiket turup ötüyem ye oğluyla. Kulas ucu joy yok ötürüşke. Lekin bana her kıl şaşlıklı yana keli yaptı. Kullan ki gün bana odamla hali yana keli yaptı. Odamla borgan sarı. Köprok. Ötürüşke joy yok. Lekin qo'ldan kelguncha aman to'yg'izamiz bugun. Inshaalloh. Xudo xolasa. Mana yana shashliklar keldi. Ovo ko'rsating. Inshaalloh. Siyomga shashligimiz, qurmay kuni shashligimiz, qurmay guruhlar bilan mana baliqlar bilan. Mana aslanni qo'y go'shi. Biz endi bo'ldinglar bilasiz, faqat go'sht. Faqat go'sht. Go'sht yo'q. Gap yo'q. Inshaalloh bor hali tag. Endi mesta endi joy yo'q. Joy yo'q. Endi qo'ldan kelguncha. Dostlar yana mana bu yerda demak go'shtlardan tashqari bu yerda mana shirinliklar ham bor keldi. Mana bu shirinliklar ham polnisi tarqatilyapti. Hammasi mana Ryan Pad brand. Mana opamiz o'zlari hammasini o'zlari qilgan. Assalomu alaykum opa, siz bilan bir gaplashsak bo'ladimi? Hammasini o'zingiz qildingiz ha? Bilan u yo'lasiz, lekin siz bilan bir gaplashmasak bo'lmaydi. Bu hammasi qanaqa nima qanaqa mahsulotlardan qilgansiz? Hammasi naturalni paxtadan qilingan. Naturalni. Halolda buni olsa? Hammasi halol. Qaymoqlari. Hammasi pat brendi. Necha yildan beri shu konditorsiz oddiy qilib aytganda? 8 yildan beri. 8 yildan beri. Zo'rlik. Men yeb ko'rdim do'stlar. Kecha ham yuvdim, bugun ham yeb ko'rdim. Juda ham shirin. Biz sizga buni xalaq bermaymiz. Rahmat. Biz shirin shirin deydi-ku, tortlar bilan. Ugasiz qilganingiz uchun. Gap yo'q. Rahmat katta. Çayxana! Rayan!